Jizzaxda Ozodga shart Hozir hozir. Limondan, sitrus mevadan allergiyam borligini bilasiz-ku. Qiziq emas, bu shartni Begi bilan birga bajarasan. Man при чём? A bitta komandasilar-ku, undan ham qizig'i bor. Limon yeb turib, Aka, mumkin emas. Limon yeb turib, burishmasdan rep etasizlar. Repni yoniga mana bu bumagani qo'shasizlar. Qanaqa bo'ladi? Bumaga so'zi ishlatilishi kerak repda. Qanaqa bo'ladi? Qanaqa bumaga, bumaga, ana. Fantaziya sizlarniki. Boshlanglar. Qaysi ashula bo'lyapti? Qaysi ashula bo'lyapti? Shahriyor. Давай, ketdi mana. Ey, emotsiyaga kirmasdan, emotsiyaga kirmasdan, ketdi. Ey birodar, godini ko'tar. Aha. Uzoqda emas, yaqinda xatar. Xatar bu do'stlar, xatar bu dushmanlar. Ular san bilan bumaga deb gaplashar. Balki hamma narsa Bumaga bilan Yeb, o'lganmiz. yeb, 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 yeb. Lekin bumaga bo'lmasa hech kim Kim ham yasha olmas, havas ko'p. Yashash yaxshi. Limon bilan. Bumaga bilan yashash undan ham yaxshi. Limon bilan. Yaxshi yashashga nima Nima kerak? Yaxshoqini bumaga kerak. Bumaga kerak. Yeb, yeb, yeb. Bola esingizdan chiqib qolsa yeyish, ha? Ha? Bumaga. Buma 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 bumaga. Bumaga. Bumaga bo'lsa oshna. Ichida o'sib ko'rib bildim man. Aka, esdan chiqib qolsa. O'shaning uchun yoshligimdan boshlab bumagaga pul yig'ishni boshlaganman. Bu maqsad Bumaga pul yig'ganman deydi mazgi. Ketdi mana, oxirigacha ko'z bolalar. temasin endi manda bor. Aha. O'zim istagan hayot, sevimli yor. Bitta tishli. Naqoratga. Aka, qolib ketyapti, aka. Ashulaga o'tamiz. Yo'q, yeb emas, og'zingda tursin, voy. Kel, kel, Bumaga. Buma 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 Bumaga. Bumaga. Bo'ldi. Boshim qichiyapti. Man narsa toshadi hozir. Shunaqa qiynayman Sirdaryoda. Tishim achishyapti. Aka, sovug'im oshib ketadi. Sirdaryoda любой shartingga tayyorman. Любой, Bo'ldi. Любой. Azim ham tayyor mana, jigar. To'g'rimi? Просто Azimni tiqib yubordi bu.